Assalomu alaykum aka, mana jumanalar chiqib qolibdi, xudo xohlasa oq qo'shiqchalar chiqibdi. Ana endi kaptallar parpallariga keldi, mana gulsanlar gulsarga jup ekan, xudo xohlasa tuxum qo'ppasa ko'payib qolsa, mana peperlar ham bor ekan, ana sochlar ham bor ekan. Akalar faqat tomoshaga, faqat tomoshaga, ukaxon yangi boqishyaptikan, endi parpal qilishyaptikan. Yap yo, mana mana unga mana par ekan, mana shunga mana par ekan, mana ana ikkovi par bo'libdi gulsarga. Ana Gulsar soç ke, mana malla Gulsar cüp çüptü, gap yo. Zor far çüptü, gap yo. Zor. Omadlar bersin, kupayorsun. Akere mana aşına akıllı cüplat, kupaytırsaları, kupaytırsaların cüp çüşü olaylar mana. Uzlar, giniz dolar, yem zor eken cöyler mana. Ana, ana aşına akıllı cüplat taşıp, yerimi, tukumunu at, narda ata, narını, atadaki otini bor tashqariga chiqib cho'pay toshib ketdi, yerimni cho'paylar toshib tuxum qo'yadi, ana tuxumda yotishibdi mana. Tuxumlar qo'y bo'lishgandan keyin 21 kundan keyin ochib chiqishadi, keyin farzandli bo'lishadi, mana farzandli bo'lishga ana ochibdi ana. Kakraz ochibdi ana. Ana shunaqa juvonalar bo'ladi deydi ana. Mana. Qop tur jonavar mana. Ana juvonalar mana. Ana shunaqa ochib chiqishadi, keyin katta bo'lib voyaga yetadi. Mona bo'lib chirchiroyli gaptalar chiqaradi, keyin kimlardir ushasa, men ushadim demaydi, yo'q qilib yuboradi. Undan ushlab beringlar buni, mehnat qilib kimlardandir olinadi, odamlardan olib kelinadi. Videolar yoqqan bo'lsa, lak deb bosaveringlar.